Пора lar zo'r ochiladi, yog'lar zo'r eriydi. Матка larga mana bersangiz, матка shamollashlari zo'r ketadi. Olovli terapiya qilishdan oldin yog'ni максимальный tanaga surishlik shart. Kista miomalarda mumkin emas. Ularga hijoma vaginальный zo'r. Man женский ni o'ziga beryapman. Birinchisi, boshlanishiga oyoqni tag qismiga, yuz sochig'ida ham qilsanglar bo'ladi, eringlarga qilib bersanglar, вообще mazza qilib turgan muolaja. Ayniqsa qish kunlarida sovib kelganda oyog'iga bitta iliq vanna qilib turib, orqasidan qilib yuborsangiz, birinchi nuqtani hamma biladi. Qarang, birinchi nuqtadan umurtqa bo'ylab kelyapman. Boshqalar yonmaydi. Специально shu aptekalarda sotmaydi buni. Mana bu. Ketdi. O'sha qizidingizmi? O. Пора lar zo'r ochiladi, yog'lar zo'r eriydi. Матка larga mana bersangiz, матка shamollashlari zo'r ketadi. Eng xavfli taraflari terini kuydirib qo'yishingiz. Прожарка ni o'chirishlik uchun.